غلبة من تابرك ليمس مو من برينش دورة دان كونينجز تولد ما لسبت أنا سكين كي تولت أشرا شو جدا قيل وت مركب وت بنو سبب لنا نبدأ دبلاس نو خام مجمع لنا وش كچه وارد كأنه برينش دان سبب أزاي توتز برينش دورة دا من شوي من جماعة مزيح شو تقصد دا خير دا در أشكو يقعد كأن ولا رمز بولديو لكن أمي مي أصلك بس birinchi davrani yaxshi o'tkazdik. O'sha birinchi davrada biz agar liga chempionlarini oladigan bo'lsak, 20 ga yaqin o'yin o'tkazibmiz, shundan ikkitagina mag'lubiyat uchratdik. Men o'ylaymanki, bu jamoamiz uchun yaxshi natija. Bugungi o'yin albatta hozir aytib o'tdim, har bir jamoa har o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'rib, bir-biriga qarshiliklarni juda yaxshi ko'rsatyapti. Bugun Surxon buni amalda ko'rsatdi. Surxon ham bizga ancha yaxshilik qarshilik ko'rsatdi. Lekin biz himoyada juda ham yaxshi harakat qildik, hujumlarda samarali bo'ldik. Lekin ikkinchi bo'limdagi qarshi hujumlardan biz yana ham ko'proq o'sha vaziyatlarni golga aylantirishimiz kerak edi, lekin o'sha vaziyatlarda sovuqqonlik yoki oxirgi pas beradigan o'yinchi topilmadi. Umuman men o'ylaymanki, bugun raqibdan ancha ustunlik qildik, raqib deyarli vaziyatlar yarata olmadi. O'sha uchun yigitlarga minnatdorchilik bildiramiz va muxlislarni g'alaba bilan tabriklaymiz. Ancha kutildi g'alaba qilishimiz. O'sha uchta durangdan keyin umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, birinchi davra men o'ylaymanki ijobiy bo'ldi.